Mamlakatning kelajakda qanchalar buyuk bo'lishini bilmoqchimisiz? U holda aynan shu mamlakatning bugungi yoshlariga nazar soling. Assalomu alaykum. Efirda General English ko'rsatuvi. Hello dear students. Hi. Hi. I'm really glad to see you here again in our class General English. So, today we will have the lesson about numbers from 11 to 20 and from about the alphabet and about the dialect at hotels. Okay? Bugungi darsimiz raqamlarga oid bo'ladi va alifboga oid bo'ladi. Ya'ni inglizchada alifboni ismlarimizni qanchalik darajada to'g'ri aytishni o'rganamiz. Bundan tashqari yana mehmonxona mavzusiga oid bir nechta dialoglarni, suhbatlarni ko'rib chiqamiz. Before starting our lesson, I would like to play with you a little game. It's easy peasy, a piece of cake. Judayam oson bitta o'yinni dars boshlashdan oldin o'ynamoqchiman. Bunda here are all the letters of English alphabet and I will hand out them at random round the class. Bu yerda kartalarda, kartochkalarda sizlar uchun har bitta ingliz alifbosining harflari yozilgan. Bularni hozir tasodifiy usulda hammaga tarqatib chiqamiz ikkita-ikkitadan va shartimiz o'yinimiz shunday iboratki, men har xil so'zlarni ingliz tilida talaffuz qilaman. O'sha so'zlarda ishtirok etayotgan harflarni birma-bir aytib chiqaman. Ya'ni buni ingliz tilida spell out deyiladi. I will spell out the word and every student who has the card showing the letter which I have just said should stand up and then sit down. Ya'ni so'zlarni talaffuz qilaman harflab, har bitta harf egasi o'rnidan turib, keyin yana o'tirishi kerak bo'ladi. Tushunarli bo'ldi o'yin shartlari. Okay, great. Let's start then. Okay. Hozir buni boshlashimizdan sabab ozgina ingliz tilidagi harflarning talaffuzlari, harf yozilishi boshqacha, talaffuzi boshqacha bo'lishi mumkin. O'shaning uchun shuni bir qiziqarliroq o'yin bilan eslab olishga harakat qilamiz. Keyinchalik darsimiz davomida men o'zim bu harflar aynan qanday talaffuz etilishini tushuntirib o'taman. Og'iz shakllari, holatlari va hokazo va hokazo. Xo'p. If you are ready, we can start. Boshladikmi? Boshladik. The first word would be H. H. Stand up and then sit down. Okay. H. E. E. Great. E. L. L. Thank you. L again. L again. Thank you. And O. Thank you. And you have to spell all the letter, whole word, I mean. Whole word. H-E-L-L-O. Hello. Hello. Thank you. Hop. Ikkinchi so'zimizga o'tamiz. Birinchi so'zimiz hello edi. Bu shunchaki tushunib olishimiz uchun misol edi. Oddiy misol. Okay, the next word. M. Thank you. A. Quick, quick. A. Who has A? A. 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 R. R. Here. R. D. D. O. Yes, okay. O. O. Who has O? No. O. O. Thank you. Okay, thank you. O. N. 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 Thank you. B. B. Who has B? E. E. Not I. E. It's I. E. No, no, it's you. No, it's A. Okay, who has A? You have. Where's the second one? Yeah, this one is E. Stand up. No, you showed the I. Okay, E and then K. K. Oh, here. Thank you, K. And the word was? Mardombek. Mardombek. Thank you. Thank you very much. I thought that the word was Motherland. Motherland? No, no, no. It's Mardombek. It is my name. My name is Mardombek. Okay, nice to meet you again. So, the next word is you. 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 You, okay, Z. Z.
Z. Z. Z. Z. B. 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 E. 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 Not I. E. Yes. E. And K. K. Okay. Kim bildi qaysi so'zga qaraganini? Uzbekistan. Uzbekistan. Uzbekistan is our land, okay? Our country, our motherland. M. M. O. O. R. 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 N. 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 I. I. You have I. N. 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 G. G. And the word was? And the word was? Morning. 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 So, good morning. Good morning. Tong degan ma'noni bildiradi. Demak, xo'p. Tushunarli bo'lgan bo'lsa, endi kelinglar ism borasida boramiz. Endi o'yinimizning shart ozgina o'zgaradi. Bunda qanaqa bo'ladi? Ismlarni harflab aytishni boshlayman. Kimda kim o'zining ismini tanib qolsa, u holda aytishlari mumkin. Misol uchun men o'rinlardan turadilar. Agar oxirgacha ham eshitish ham shart emas. Tushunsanglar, bilib qolsanglar turishinglar mumkin. For example, I L H H O O and oxirgacha ham qiling. M. M. And your name is? My name is Ilhom. Ilhom. Okay, the next word is A B D U We O it's your name, yeah? My name is Abdul Wasit. Okay, can you spell your name till the end? A B D U V O S I T. Ana endi to'g'ridan-to'g'ri alifboga qaytadigan bo'lsak, bugungi mavzuimiz aynan alifbolaga bog'liq. Hammani xayolida bitta fikr bo'lishi mumkin. Nega aynan endi birinchi darsdan emas alifboni o'rganilishi, balki 5-chi yoki 6-chi darslarga kelib, to'g'ri keldi bu alifboni o'rganishimiz deyishingiz mumkin. Chunki alifbo o'zi aslida ixtiyoriy ingliz tilini o'rganadigan kitobni ochib qarasangiz ham birinchidan o'rgatilmaydi. Birinchida o'zi haqida ma'lumotlar berishni o'rgatiladi. Misol uchun mening ismim va hokazo va hokazo. Endi bo'lsa bizga alifbo nima uchun kerak? Endi biz harflar ketma-ketligini to'g'ri qo'ygan holda gaplarni va so'zlarni to'g'ri yozish va eng muhimi chet elga sayohatga chiqqanda yoki boshqa inson bilan ko'rishganimizda o'zimizni ismimizni aytsak, bu ismlar u insonlar uchun, chet ellik mehmonlar uchun odatiy ismlar bo'lmagani uchun ham biz ularga harflab aytib tushuntirishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni qana qilib to'g'ri yoziladi. Bunaqa holatlar hayotda juda ham ko'p uchraydi. Shulardan biri bu mehmonxona hisoblanadi. Misol uchun keldingiz, just imagine you are at the hotel and you came to receptionist and you are saying, "Hello, hi. I have a reservation." Mening nomimga xona buyurtirilgan. "I have a reservation." "Okay, what's your name?" Ismingiz nima? "My name is Mardonbek Kayumov." And it's not common word for him. Ya'ni u odam uchun Mardonbek Kayumov ismi, sharifi umuman qanaqa qilib yozilishini ham bilmasligi mumkin. O'shaning uchun u inson sizdan so'raydi. How do you spell your last name? Qanday qilib harflab aytiladi sizning familiyangiz deyishi mumkin. O'shanda siz boshlaysiz. It is K A Y U M O V. Harflab yozib olganda to'g'ri yozishga yordam beradi. Ya'ni biz hozir bugun o'rganadigan darsimiz ham faqatgina alifbo emas, o'zimizni ismlarimizni ham to'g'ri talaffuz qila olishdan iborat. Xo'p, okay. The first letter is in the any alphabet? A. A. Keyingisi? B. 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 C. C. D. E. E. Xato yozsam to'g'rilashga harakat qilinglar. E. E. F. Is it E? No. It's I. E. Ha. F. F G. G H No. It, J. Bu J. To'g'ri to'g'ri. Bu J, demak biz G yozishimiz kerak. Bu xato. G A B C D E F G H H I Ilhom so'zidagi H I J Ana endi J ni gali keldi. J K K L L O M M M N O P P Q
Q R S S T U U V W ikki ta view ha W X Yeah, Y. X mı? Yeah. X, Y, Z. X mi ken? X. Yani sabık degende hem X sözü işaretine. X boyfriend, X wife, X. X emez değil mi? Yaşlıgımızda X, Y oynardık ki U ne kadar X emez bu. X, Y. Z. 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 Cüdes az. Bana bu uçurulu gelen derseleri itibar vermeyizler. Demek yine bir başıdan A. B. C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Rahmat e'tiboringiz uchun. Ana endi bu bor alfavitlar soni. Ya'ni alfavitda ingliz tili alifbosida 26 ta harf bor. Tovushlar miqdori ko'proq, lekin harflar 26 ta hisoblanadi. Ana o'sha harflarning hammasi mana shu qolipda turibdi. Ana endi ingliz tilida har bitta harf o'ziga xos talaffuz qilinadi va unda og'iz bo'shlig'idagi organlarning holatlari ham o'zgacha bo'ladi. Mana chalg'itadigan holatlar juda ham ko'p. Misol uchun A, E va I harflarini ko'pchilik talaffuzda chalg'itishadi. Ya'ni A E va I. E'tibor bering. A mana bu tovush bilan A ni adashtirishadi. A bu A harfiga nisbatan A deb chaqiriladi. Misol uchun A bu harfning nomi. Bu E bu esa I. I ni E dan farqlash uchun eng yaxshi kalit so'z bu men degan so'z. I am deganda I bilan yozamiz. Yoniga keyin am deb yozamiz, to'g'rimi? I. Aynan shu tovush bu yoqqa ko'chgan nomi I. Bunisi i, bu esa a. Yana bitta chalg'ituvchi holat bor. Bu chalg'itiladigan mana bu harf nomi bilan bu harf nomini chalg'itishadi. Ya'ni bu g, bu esa j. G bilan j tovushini ham ko'pincha chalg'itishadi. Bu uchun mana misol uchun men hech qanday sizlarga yordam bera olmayman bu narsa anaqasida borasida. Faqatgina aytishim mumkin, o'zingiz uchun birorta qisqagina so'zni kalit so'z qilib olishingiz mumkin. Misol uchun men uchun yo'q, Jackda ham adashishingiz mumkin. Chunki bizga aynan bilasizmi, bu narsaga yordam beradigan eng yaxshi usul bu ingliz tilida acronyms deydi. Bizda qisqartmalar, ya'ni abbreviation. Misol uchun mana U Z uz deb yozilish yoki misol uchun USA USA mana shunaqa qisqartmalar bor, shular yordam beradi. Endi aynan mana shu ikkita tovush ishlatilgan qisqartma bu misol uchun bittasi D J DJ DJ degan so'zni bilasiz. Uni qanaqa qilib yozilishini ham bilasiz. Demak, bunisi D bo'lsa, bunisi J. Agar bu J bo'lsa, bu G bo'ladi o'zidan o'zi. Tushuntirdimmi? Shunaqa har xil o'zingizlar uchun kalit so'zlar olsanglar yaxshi bo'ladi. Buni yodlash kerak emas. Ana endi yana bitta joyni aytib o'tishim mumkin. Amerika alifbosi bilan Britaniya ingliz tilisining alifbosi, ya'ni ingliz tili alifbosida bir nechta farqlar bor. Shulardan bittasi eng oxirgi harfning nomida to'xtaladi. Buni misol uchun biz Z dedik, to'g'rimi? Bu Z. Bu biz hozirgi bugungi kunda o'rganayotganimiz, mana shu mazkur darsda o'rganayotganimiz bu ingliz Britaniya ingliz tilisi, to'g'rimi? Bu Z deyildi. Lekin Amerikada buni Z deyishadi. Z. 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 Mana marhamat, Z. Ya'ni W X Y Z amerikaliklar bo'lsa W X Y Z deyishadi. Z ham deyishadi. Endi mabodo kimdir bilan uchrashib qolsangiz, misol uchun ismi bir Zorro bo'lsa, misol uchun Z ni o'rniga Z O deb talaffuz qilib ketsa, o'shanda hayron bo'lmaysiz. Agar maktab paytini yodga oladigan bo'lsak, alifbolarni yodlayotganimizda uni yaxshiroq yodda qolishi uchun ohanglarga
qorishtirib, ohanglar bilan qo'shiqlar orqali yodlatishga harakat qilishadi. O'shalarni yashin. Xuddi shunaqasi bor. Shuni aytib bera olasizmi? Siz aytib bera olasizmi shuni? A B C D E F G H I J K L M N O Q O P Q Q Q Q R R Ana, men topdim kim xato. Voy, guruhda kim xato aytganini topdim. R R S T U V V W X X Y Z Y Z Why Why Z Why Z Ana endi yana kim aytib bera oladi? Siz qila olasizmi? O'zingizning kasbingizdan kelib chiqqan holda mana she'rlar. O'zbekcha qilib ayting. A B C D E F G H H I J K L M N O P Q R R S T U V W X Y Z. Rahmat. Rahmat. Demak, darsga qaytamiz. O'sha ijtimoiy tarmoqlarda har bitta so'zni qisqartirib yozish, ya'ni vaqtni tejash uchun ham qisqartirib yozishadi. Misol uchun bizning aynan ona tilimiz uchun bu eng katta fojialardan biri. Ya'ni qisqartirib yozishga uringan yoshlarni misol uchun ko'pincha ortografik xatolarga keyinchalik yo'l qo'yayotgani bu achinarli holat. Misol uchun ingliz tilida ham qisqartmalar bor. Bu narsani internet chatting word forms deyishadi. Ya'ni internet orqali yozishmalarning usullari, qisqartirilgan usullari. Misol uchun how are you? Misol uchun mana bu harfimiz alfabetda R deb talaffuz qilinadi, to'g'rimi? Mana bu B fe'lining U ga nisbatan tuslangan shakli ham R deb talaffuz qilinadi. O'shaning uchun ham bu so'zni bemalol bu so'z bilan almashtirish mumkin bo'ladi. Va U ham xuddi shunday holatda. Bu harfimiz U deb talaffuz etiladi. Bu so'zimiz esa you. Ikkalasi ham sen degani. Talaffuz borasida o'rin almashtirsa bo'ladi. How are you? Agar mabodo shunaqa so'zlarga duch kelib qolsangiz, hech ham hayron bo'lmaslikka harakat qiling. Ana endi to'g'ridan-to'g'ri boya va'da berganimdek, ya'ni mehmonxonalardagi suhbatlarga ozgina bog'lagan holda o'zimizni hozirgi bilim doiramizdan kelib chiqqan holda bitta yoki ikkita suhbatlarni jonlantirishga harakat qilamiz. Bulardan biri misol uchun, agar biz mehmonxonaga keladigan bo'lsak, reception deb yozilgan bo'ladi, ya'ni qabulxona, receptionda ishlaydigan shaxsni receptionist, ya'ni ro'yxatga oluvchi bo'ladi. Misol uchun shu insonning oldiga kelib, birinchi avvalo so'rashamiz, so'rashni o'tkazamiz. Hello. U yerdan ham javob keladi, misol uchun, hi. Ya'ni siz bilan shu narsani qilsak bo'ladimi? Hello. Hello. Hi. I have a reservation. I have a reservation. Nima degani? I have a reservation. Ha. I have a reservation. Men xona buyurtirgan edim. Ya'ni mening nomimga xona buyurtilgan degan ma'no. Xo'p, siz endi okay. Okay. What is your name deyilganda sizga notanish bo'lgan ism eshitildi. Uni qanday yozishini siz bilmaysiz, lekin bu juda muhim. To'g'ri yozish, to'g'rimi? Ana endi siz so'raysiz, savol berib. Last name ni tagiga chizib qo'ygan sababi, last name o'rniga xohlagan so'zimiz bilan almashtirishimiz mumkin. Agar ismimizni bilmasak, unda how do you spell your name deymiz. Ismingiz qanday? Spell degani bu harflab aytmoq. To'g'ridan-to'g'ri tarjimasi gapga qovushmagani uchun ham qanday qilib yoziladi deb o'zbek tiliga tarjima bo'ladi. Aslida esa bu harflab aytmoq deyiladi. Ingliz tilida o'zingizga ma'lum, boshqacha yozilib, boshqacha talaffuz qilinganligi uchun ham Amerikada ayniqsa juda ham bitta maktab bolalari orasida mashhur musobaqa bor. Ya'ni B deyilgan nomli musobaqa bor. Ya'ni B spelling B. Spelling B degani ariga o'xshab zizz qiladi-ku, ariga o'xshab harflab ayt degan ma'noda, shunaqa ma'noli anaqa
musobaqa bor. Bu juda ham mashhur. U yerda birinchi o'rinni olish juda ham qiyin. Shunaqa darajada qiyin so'zlarni harflab aytishadiki, tasavvur qilish juda qiyin. Misol uchun particular degan so'zni olaylik yoki boshqa misol uchun manual degan so'zni. Manual deganda oldin ishtirokchilar aniqlab oladi. Sifatmi yoki bu otmi deb. O'zbek tilida sifat va otlarni bir eshitganda aniqlash mumkin, lekin ingliz tilida misol uchun work bor. Ishlamoq degani work bor, ish degan ma'noni ham bildiradi, to'g'rimi? Book bor, misol uchun hamma biladi. Agar ot bo'lib kelsa bu kitob, fe'l bo'lib kelsa-chi? Agar fe'l bo'lsa-chi? Mana bu hozirgi mavzuimizga aynan bog'liq. Reserving, ya'ni nimanidir buyurtma bermoq yoki egallab qo'ymoq. Book a room. Xona. Xona buyurtirish. Mana bu xona buyurtirish degan ma'noni bildiradi. Bu mana hozirgi bugungi mavzuimizga oidroq bo'lgan bir holati. I have a reservation. How do you spell? Misol uchun ismimizni bilmadik, siz aytingiz. O'qib beringda marhamat. How do you spell your name? How do you spell your name? Ana endi men javobni qanday boshlaymiz? To'g'ridan-to'g'ri harflab aytib ketsak ham bo'ladi yoki boshida xuddi telefon raqamlarimizni aytayotgandek. It is achingiz mumkin bo'lsa, you are in room 15B. Ya'ni siz you are in room. In degani ichida degani. In room misol uchun 15 ko'pincha harflar bilan keyin yoniga yana qilinadi. You are in room 15B. Tushunarli bo'ldi. Keling endi bir marta jonlantiramiz. Ana endi to'xtamasdan chiroyli qilib talaffuzga yetib bor. Ha? Familiyasi bilan. Last name. Unda ikki marta spelling qilishimizga to'g'ri keladi. U ham unaqa qilsa ham bo'ladi. Uni siz bilan qilamiz. Sizga ko'proq bo'ladi shunda. Xo'p, boshladik. Hello. Hello. I have a reservation here. Okay. You are in room 15B. Thank you. Thank you. Bye-bye. Bye-bye. Hozir shartli ravishda guruhni ikkiga bo'lib olishimizga to'g'ri keladi. We have to divide our group into two groups. Qo'limda 6 ta sanoq cho'plari, lekin bittasi kalta. Aynan kaltasini tortgan inson, o'sha inson bizning do'stkamizga marhamat qiladilar. Xuddi shu holatni bu guruh bilan ham o'tkazamiz shu o'yinni. Ya'ni kimdir nechimizdan tanlab olishimiz kerak, hech kim xafa bo'lmasligi uchun o'zi tanlagani ma'qul. Kelishdiki? Demak, marhamat. Guruhni sardorlari deb shartli ravishda nomlaydigan bo'lsak, guruh sardorlari ikkita doskani ikki qismidan turib, men ingliz tilida tayyorlab kelgan ikkita so'z bor. Biri bir guruh uchun, ikkinchisi ikkinchi guruh uchun. Ikkalasi ham ikki xil so'z. Guruhda o'tirgan a'zolarning vazifasi to'g'ri talaffuz qilgan holda guruh ishtirokchilariga, doskadagi guruh ishtirokchilariga so'zni birma-bir spelling qilib yetkazib berish kerak, ya'ni harflab aytib. Bular bo'lsa, eshitgan holda to'g'ri yozishga harakat qilishadi. Qaysi guruh ishtirokchisi to'g'ri va tez bajarsa bu shartimizni, o'sha guruh ishtirokchisi o'z o'rnida qoladi. Ikkinchi guruh ishtirokchisi esa maza qilib limonimizdan bahramand bo'ladi. Faqat guruhning hammasi. Birinchi so'z sizlar uchun. Ko'rsatmagan ishtirokchilarga ko'rsatmaymiz. Ikkinchi so'z esa sizlar uchun. Hamma tayyor bo'lsa, go, boshladik. Rahmat. Demak, tekshiramiz. Particular so'zi edi. Bu ya'ni o'ziga xos degan ma'noni bildiradi. P A R T I C U L AR. Ana endi to'g'ri bo'ldi. Bu harfni yozgan inson keyingi guruh a'zosi edi. Xo'p. Demak, IN bu M? N. INDI VIDUAL. Individual. To'ppa-to'g'ri. Demak, o'z-o'zidan ma'lumki, bu komanda ishtirokchilari hammasi mag'lub bo'lganligi uchun marhamat qilib
maxsus sizlar uchun tayyorlanib kelingan limon. Marhamat, bitta-bittadan. Ana endi keling, darsimizni boshida va'da berganimizdek, sonlarni, ya'ni 1 dan 10 gacha biz o'rgangan edik o'tgan darsimizda. Ya'ni 1 2 kim sana bera oladi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Rahmat. Siz marhamat. 1 2 3 3 4 5 6 7 8 9 10. 8 9 10 H emas. O'tgan darsda tushuntirgandim. H bu davr, yosh degan. H dedingiz. Ana endi 11 dan 20 gacha bo'lgan sonlarga qaytamiz. O N E 1 T W O 2 T H R double E 3 F O U R 4 F I V E 5 S I X 6 S E V E N 7 E I G H T, this one is a strange spelling, 8. N I N E 9. T E N 10. E L E V E N 11. T W E L B E 12. T H I R T double E N 13 F O U R T double E N 14 F I F T double E N 15 S I X T double E N 16 S E V E N T double E N 17 E I G H T double E N 18 N I N E T double E N 19 T W E N T Y 20. Ana endi sonlarga oid bitta o'yinimiz bor. Bu o'yinimizning nomi Magic Math deb ataladi, ya'ni sehrli matematika. Demak, bu o'yinimizda hamma ishtirok etadi, o'tirgan holda, ortiqcha harakatlarsiz, faqat miya faoliyati orqali bu o'yinni o'ynaymiz. Qadrli teletomoshabinlar, sizlar ham bizlar bilan birga o'ynashingiz mumkin. Magic, ya'ni sehrliligini esa qayerda ekanligini oxirida bilib olamiz. You should think of number. Just imagine one number. Ya'ni miyamizda, aqlimizda bir sonni tasavvur qilamiz. Iloji boricha o'zlaringiz qiynalib qolmasligingiz uchun kichikroq son tanlashga harakat qilinglar. Sizlarning qanday son tanlashingiz menga hech qanday qiyinchilik tug'dirmaydi. Demak, 0 sonidan tashqari, ya'ni 0 sonidan tashqari ixtiyoriy raqamni tanlashingiz mumkin bo'ladi. Ana endi o'yinimizni boshlaymiz. Hamma son o'ylasin. O'zi uchun ko'rsatmasdan, aytmasdan endi tanlagan sonimizga o'shaning tengini qo'shamiz. 2 tanlagan bo'lsak 2 2, 3 tanlagan bo'lsak 3 3, ya'ni tengini qo'shamiz. Qo'shildi. Ana endi chiqqan sonni 3 ga ko'paytiramiz. Endi hosil bo'lgan javobni esa ilk bor tanlagan sonimizga bo'lamiz. Xo'p, javob hammada tayyormi? Tomoshabinlarda ham javoblar tayyor bo'lsa diqqat qilamiz. Chiqqan javob 6. Hammada 6, to'g'rimi? Hammada 6, rahmat.
Mana qadrli teletomoshabinlar, bugungi ko'rsatuvimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. O'ylaymanki, sizlarga bugungi darsimiz manzur bo'ldi. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha, xayr. See you. Bye.